Salom do'stlar, sizdan Dahshat MMA kanali va hozirgi video UFC olamidagi eng oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Albatta do'stlar, mingta dahshat like bo'lishi bilan bugun o'zida yana bitta video chiqaraman. Hammangizga rahmat, men bo'lsa boshladim. Video AdjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2,600,000 so'm beriladi. Izraelda Adesanya Volkanovski hammadan nimasi bilan farq qilish haqida gapirib berdi. Birinchi bo'lib, men uni Tailandda 7 yil oldin ko'rganman. U ajralib turardi, ya'ni tezligi va xususiyatlari bilan emas, boshqa narsa bilan. Boshqalarda bo'lmagan narsa unda bor edi. Ya'ni hammani yo'q qilish ishtahasi. Islam Xabibni shogirdi, juda ham zo'r rossiyalik kurashchi va u hammani yo'q qilib, men sizlarga aytganman-ku demoqda. Islam juda ham katta va kuchli deyishadi, ammo odamlar men bilgan narsani bilmaydilar. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, mani do'stim Volk zalda hammadan ham ko'proq ishlaydi. Unda hech qachon benzin tugamaydi. Qachon taslim bo'lmaydi deb aytib o'tdi Izrael Adesanya. Do'stlar, Izrael Adesanya Volk yaqin do'sti, shu sababdan bu narsani gapirayotgan bo'lishi mumkin deyishingiz mumkin. Ammo Volk bekor yarim yengil vazn chempioni emas, bundan tashqari pound for poundga birinchi raqam emas. Ya'ni o'zini mehnati orqali bu narsaga kelgan va Izrael Adesanya bu narsaga tan bermoqda. Bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Michael Chandler bo'lsa, bu payt ularni Conor bilan jangga 2 millionta pay-per-view sotish haqida gapirdi. Bilmadim nega u bu narsani aytmoqda. Misol uchun Dustin bilan Conor jangida 1.2 million pay-per-view bo'lgan, 3-chi jangida 1.5 million atrofida, Habib va Conor jangi bo'lsa 2.4 million pay-per-view edi. Bilmadim, taf turniridan keyin ularga juda ham katta e'tibor tushsa kerak, shu sababdan bunday demoqda. Ammo Michael Chandlerning janglarini ham muxlislarga ko'rish yoqadi, Conorning janglarini ham muxlislar jonda ko'rishadi, shu sababdan bu narsa bo'lishi mumkin. Ammo 2 milliontaga yetadi deb o'ylamayman. Do'stlar, bu haqda nima deb o'ylaysiz? Mashhurlik bo'yicha Michael va Conor jangi qanday o'rinda sizning fikringizcha turadi? Michael Bisping bo'lsa, bu paytda Conor Chandler bilan jang tanlaganiga hurmat ko'rsatdi. Conor bu jangni tanlaganidan xursandman. Unga osonroq janglar bor edi. McGregor Tony bilan jang qiladi degan gaplar bor edi. Tony tanlaganda Chandlerga qaraganda bu yutadigan pozitsiyada edi. Conorga bu juda ham qiyin jang. Bundan tashqari Conor katta bo'lmoqda. Bundan tashqari Conor McGregorda travma bo'lgandi va unga bu jang qiyin bo'lishi mumkin deb aytib o'tdi Michael Bisping. Albatta, do'stlar, stil tomonidan bu juda ham yaxshi jang. Menimcha Michael Chandler u bilan kurashmasa kerak va udarkada jang bo'ladi. Shu sababdan Conor bu jangni tanlagan. Va albatta, juda ham shov-shuvli jangni biz menimcha kutamiz. Dana White ham Conor qaytishi haqida o'zining fikrini bildirdi. Conor katta yulduz, biznes sporti nomer 1. U har doim juda ham katta yulduz bo'lgan. Mana shu sababdan biz bu ishni qildik. Ma'lumki, odamlar McGregor va Chandler jangini ko'rmoqchilar. Ikkisi ham bir-biriga hurmat ko'rsatadilar. Hammasi juda ham zo'r bo'ladi deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Menimcha bu vaziyatda do'stlar, aynan Dana White juda ham xursand bo'lgan bo'lsa kerak, chunki Conor McGregor qaytmoqda. Conor bo'lsunga har doim oltin tuxumlarni olib keladi va UFC tanilishiga va MMA tanilishiga juda ham katta hissa qo'shgan. Bunga do'stlar, o'zingizning fikringizni pastda bildiring. Dana White bo'lsa, bu paytda kommentariyada Islam Makhachev va boshqa muxlislarga javob berdi. Ya'ni ular Volk va Islam jangi yetarlicha reklama qilinmayapti deyishgandi uning gaplari. Bu jang kompaniya tarixidagi eng zo'r janglar top 5 taligiga kirish arafasida. Albatta, hamma ishni menga qoldiring. Biznes umuman tushunmaydigan odamlar maslahat berishlari menga yoqadi deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Do'stlar, Dana White har doim aytadigan gapini aytmoqda, ya'ni bu biznes meniki va men xohlagan ishimni qilaman va bu o'yinda men eng zo'ri, mana shu sababdan aralashmang. Bilmadim, Dana White hamma narsani oldindan reja qilib qo'ygan bo'lsa kerak, siz ham xuddi shunday o'ylasangiz, pastda fikringizni yozib qoldiring. Do'stlar, mingta like yig'ilishi bilan bugun o'zida bitta video bo'ladi. Like bosinglar, yangi bosinglar, kanalimizga obuna bo'lib, jang haftasi biz bilan birga qoling.